Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Biz qonuniy doirada haqiqat, taraqqiyot va birdamlik demokratik partiyasini tuzdik. Ro'yxatdan o'tish uchun joylarda imzo berish va imzolar yig'ish ishlari ketyapti. Partiyamizga qarshi kuchlar açıkçasiga bosim, tazyiq, tahdid qila olmaydi. İmzo berish, imzo yig'ishdan hiç kim qo'rqmasligi, cho'chimasligi kerak. Hiç kim fitnalarga uchmasligi, berilmasligi kerak. Bizni harakatlarimizni imzo yig'ish, imzo berish ishlarini barcha xalqaro tashkilotlar, O'zbekistondagi elchixonalar diqqat bilan kuzatish borishyapti. Mening yashash manzilim yana bir bora ta'kidlayman. Toshkent shahar Yunusobod tumani 9-chi mavzi 6-chi uy 42-chi va 43-chi xonadonlar. Mana shu uyimiz ro'parasida daraxtlar tagida mana kelib vatandoshlarimiz shu partiyaga birlashish istagini bildirib imzolarini berib ketyapti. Shu imzolar qabul qilinayotgan joyda uyumda mamlakatimizning barcha tumanlari viloyatlaridan olib kelinadigan imzolarni shaxsan o'zim qabul qilib olaman. Shu kungacha faoliyat qilib kelgan YouTube kanalim xudo xohlasa tez fursatlarda ochiladi. Bu mening yangi YouTube kanalim. Bu YouTube kanalimning nomi ham ilgarigidek lotincha harflarda Qadirnazar Alloqulov deb nomlanadi. Men YouTube kanalida auditoriyasi keng, obunachilari ko'p, siyosiy faollar, blogerlar, jurnalistlar, muxolifatdagi shaxslardan ushbu chiqishimni xalqimizning taqdiri, vatanimizning ertasi, kelajagi, istiqboli uchun o'z kanallarida olib qo'yishini so'rayman. Men o'zim uchun so'rayotganim yo'q. Shu jafokash xalqimizning taqdiri deb, uning ertasi, kelajagi deb, vatanimizning istiqboli uchun so'rayman. Partiyamizning maxsus veb-sayti yaratilyapti. Tez fursatda YouTube kanalim orqali e'lon qilaman. Partiyamizga birlashish istagida bo'lgan vatandoshlarimiz partiyamizning veb-sayti orqali imzolarini berish orqali partiyamizga birlashishlari mumkin. Partiyamizning veb-sayti orqali imzolarini berish yo'li bilan mana shu partiyamizga birlashishi mumkinligi biz partiyaning ta'sischisida qabul qilgan ustavimizda ko'rsatilgan. Bu ustav konstitutsiya va qonunlarimiz doirasida qabul qilingan. Partiyamiz uchun, uning a'zolari uchun, partiyaga birlashishni istayotganlar uchun ichki qonun hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.